Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hamyurtlar. Yaqin kunlarda oylarning sultoni bo'lmoq Ramazon oyi ham kirib keladi. Hozirgi kunda bu oyning va jumladan ro'zani tutilishining foydasi umuman shak shubhasiz. Bir yilda bir marta ro'za tutish har bir musulmon uchun farz sifatida belgilangan va buning asl maqsadi insonning salomatligini saqlab qolish. Va yillar, asrlar o'tib, atigi 2016-yildagina bu narsa tibbiyot nuqtai nazardan ixtiro qilingan, jumladan yaponiyalik olim Yoshinori Asumi ochlikni organizm salomatligi uchun, sog'lomlashish uchun muhim ahamiyatga ega ekanligini ixtiro qilganligi sababli Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan. Aslida vaqti-vaqti bilan ochlikni boshdan kechirish bir oy davomida ayniqsa inson organizmi uchun juda muhim. Ayniqsa hozirgi davrda, chunki hozir biz farovonligimiz ortganidan biz iste'molchiga aylanib qoldik. Haddan tashqari ko'p mahsulot iste'mol qilamiz. Bu mahsulot albatta ishlatilmaganidan keyin organizmga yuklama sifatida tushadi va bir qator kasalliklarni keltirib chiqaradi. Endi ochlikning ahamiyati haqida gapirar ekamiz, bir nechta misol. Birinchidan, ochlik insonlarda allergiyaga bo'lgan ehtimolini kamaytiradi, jumladan allergiyani davolashda ham o'rni beqiyos, chunki ochlikka duchor bo'lgan inson organizmidagi chiqindi mahsulotlarni yemirish oqibatida tozalaydi va immun tizimini tiklab beradi. Ikkinchidan, semizlik. Faqat ochlik orqaligina semizlikdan qutulish imkoniyati bor. Semizlikdan qutildingizmi? Demak, siz qandli diabetdan, yuqori qon bosimidan qutildingiz degani. Va yana bir muhim jihati, ochlik insonda onkologik kasallikni kelib chiqishini keskin kamaytirar ekan. Ya'ni saraton, rak, bu narsadan juda ham qo'rqamiz va ming afsus, saratonni kelib chiqishida asab taranglashishi barobarida haddan tashqari ko'p ovqat iste'mol qilishlik yotar ekan. Ochlik davrida nima bo'ladi? Tasavvur qiling, siz roza tutib bir necha soatlar davomida ovqat iste'mol qilmaysiz. Mana shu davrda hujayralar ochlikdan organizmda yig'ilib qolgan chiqindilar, shlaklar, yog'lar va hokazo narsalarni yemira boshlaydi. Shu orqali organizm tozalanadi. Yana bir jihati, organizm doimo o'zini o'zi tozalash xususiyatiga ega, lekin biz turmush tarzimiz ila mana shu xususiyatini keskin kamaytirib yuborganmiz. Lekin Ramazon oyida hujayralar, a'zolar, tizimlar mana shunaqa qarib ketgan, nosog'lom hujayralarni yemirish orqali organizmni tozalaydi va tabiiyki, bu a'zolarda saraton kelib chiqish ehtimoli keskin kamayib ketadi. Qur'oni Karimda inson salomatligi uchun muhim bo'lgan 3 ta alohida hislat va holat belgilangan. Birinchisi tafakkur sog'ligi. Ikkinchisi turmush tarzini sog'ligi, sog'lom turmush tarzi va jumladan sog'lom ovqatlanish. Mana shu Ramazon oyida ro'zani tutishlik va yil davomida vaqti-vaqti bilan ochlikka o'zini duchor qilib turishlik albatta insonni nafaqat tafakkurini, ruhiyatini sog'lomlashtiradi. Insonni organizmini tozalash orqali sog'lom qilishlik jihatlari juda kuchli. Lekin bu yerda ham bir nechta qoidalar bor. Mana shu qoidalar bilan o'rtoqlashmoqchi edim. Birinchidan, ro'za-i Ramazon bu to'yib ovqat yeyish, masalan, iftorlik yoki saharlikda haddan tashqari to'yib ovqat yeyishlik bu mutlaqo noto'g'ri. Albatta, bu qo'shimcha yuklama va oxir-oqibat shuncha soatlar davomida erishilgan yutuqlar hammasi bir pulga aylanishi mumkin. Shuning uchun faqat me'yorida mana shu 24 soat davomida iste'mol qilish kerak bo'lgan mahsulotning 75% saharlikda, 25% iftorlikda iste'mol qilinish kerak. Chunki saharlikdan keyin siz kun davomida qabul qilgan mahsulotdan energiya olib turishingiz kerak. Va aksincha, iftorlikdan keyin biz odatda dam olamiz. Tasavvur qiling, siz iftorlik paytida nihoyatda ko'p oziq-ovqat mahsulotini iste'mol qilib yubordingiz. Albatta, bu mahsulot
saharlikgacha bo'lgan davrda hazm bo'lmaydi, ishlatilmaydi. Hazm bo'lmagan, ishlatilmagan har qanday mahsulot, yog' bo'lsin, oqsil bo'lsin, shirinlik bo'lsin, to'qimalarda to'planib yog'ga aylanadi. Endi bundan tashqari iste'mol qiladigan mahsulotning ham ahamiyati bor. Ota-bobolarimiz davrida albatta biroz qiyinchiliklar bo'lgan, lekin ularni o'sha Ramazon oyida roza tutish odatlari juda to'g'ri bo'lgan. Turshak, yong'oq, non, sho'rva albatta bular insonga yetarli miqdorda energiya bergan. Hozirgi kunda biz gohida saharlik, iftorliklarimizni ko'radigan bo'lsak, bir qandaydir isrofgarchilik ham holatlari uchrab turadi. Ya'ni qo'g'irilgan qo'shli mahsulotlar, xamir mahsulotlari, haddan tashqari ko'p shirinliklar, bulardan hech qanday naf yo'q. Ozgina asketik turmush tarzi, ya'ni soddalikka e'tibor berish kerak nazarimda. Inson aslida yashash uchun ovqatlanish kerak. Ovqatlanish uchun yashash kerak emas. Ayni Ramazon oyida bunday oddiy-oddiy qoidalar biz uchun yana bir o'zini alohida jihatlarni ochib ko'rsatadi. Bu biz uchun imkoniyat. Shifokorga kamroq borish niyatida bo'lsangiz, dori-darmonni kamroq iste'mol qilish niyatida bo'lsangiz, ko'p yillar sog'lom hayot kechirish niyatida bo'lsangiz, albatta Ramazon oyida roza tutishlikni o'zingizga bir qandaydir farz qilib oling. Mana shu roza tutishlikda ham oddiy-oddiy qoidalarga e'tibor bersangiz, rioya qilsangiz, albatta bundan nihoyatda katta o'zingiz uchun foyda olasiz. Agar maslahatlarim siz uchun ozgina foydali bo'lgan bo'lsa, albatta boshim osmonga yetadi. Sog' bo'ling.